kana kayo, eh? Otan sige yana bar farsan da bolayga ya. Ona sige kuyov ma sokhol bolayanda ya. Qanday sina ular, yana qanday shartlar. Xala ko'raganday bo'lib ketasan de do'stlar. Kelam bilan hisob kitob qilib deyakular. Qanday sina ular, yana qanday shartlar. Kuyovlik janom zo'da qator ma qator. Ularning orasida mendir ma nomdor. Nomzodlarning orasidagi mendir ma qirol. Shahzodalar ichida super bir Kuyov, yo super Kuyov.